Inson hayoti qachon o'zgarishi mumkin? Qachonki uni qarashlari o'zgarsa-da. Er-xotin keldi va o'rtalarida kelishmovchilik bor. Ajrimgacha bor edi, ajrimgacha. Shunda men savol berdim. Xo'p, nima uchun ajrashmoqchisiz? Erkak aytdiki, "Men yashash xohlamayman, meni ko'nglim yo'q" degan javobni gapirdi. Shunda men aytdimki, ayolingiz, siz u bilan yashashni xohlamaysiz, chunki u chiroyli emas. Bu sizning nazaringizda. Aslida chiroyli ayolni, xunuk ayolda o'zi yo'q. Ayoli semirdi. Nima uchun semirdi? Chunki 3 ta bolani tug'ib berdi sizga. Nima uchun u semirdi? Chunki o'ziga qarashga vaqti yo'q. Nima uchun u semirdi? Chunki u har doim sizda o'zingizni, ayingizni ko'nglini olish uchun, yana kimnidir ko'nglini olish uchun o'zini qurbon qildi. Shuning uchun u semirdi. Xo'p, agar ayolingiz chiroyli bo'lganida siz hozir mana bu gaplarni gapirib ayolingizdan shikoyat qilmasdingiz. Ayolingiz o'ziga qaraganida unga shikoyat qilmasdingiz. Xo'p, bu yerda kimda aybi bor ko'proq? Ko'proq ayb sizda, chunki siz bog'bonsiz. Siz ayolga qancha ko'p mehr, e'tibor, qo'llab-quvvatlash berayotgan bo'lsangiz, shuncha ko'p u go'zallashadi, shuncha ko'p u chiroyli bo'ladi. Siz qancha ko'p e'tiborsizlik bo'ladigan bo'lsangiz, siz qancha ko'p uni azob beradigan bo'lsangiz, psixologik bosim beradigan bo'lsangiz, shuncha u siqiladi, shuncha u azob chekadi, shuncha u qiynaladi. Xo'p, tanlov sizda. Xohlang bog'ingizdagi gulingiz chiroyli bo'lsin, xohlang bog'ingizdagi gulingiz tikondan ham battar bo'lsin. Unutmang, sizda hozir ayolingiz bilan bo'layotgan vaziyat qanaqa bo'layotgan bo'lsa, boshqasiga uylansangiz ham, 2-chi, 3-chi, 4-chiga uylansangiz ham xuddi shu ssenariy takrorlanadi. Toki sizda qarashlaringiz o'zgarmagunicha. Shunda erkak o'ylanib qoldi-da, "Ha", dedi, "to'g'ri aytibsiz", dedi. "Men bu tomonlardan o'ylab ko'rmagan ekanman. Hozir tushunib yetsam, men har doim ayolimni kim bilandir taqqoslagan ekanman." Unutmang, bu ayol siz bilan 9 yil davomida yashadimi? Bilingki, sizlar bir-birlaringiz uchunsizlar. Shunchaki bu munosabatlardagi xatolarni to'g'ri tuzatishni, to'g'ri yondashuv qilishni o'rganish kerak bo'ldi. Xuddi shunaqa xulosa bilan ikkalasi ham bir-biriga bo'lgan qarash o'zgardi va bu terapiyamiz hali davom etadi. Bu bilan nima demoqchiman? Xuddi shunday uyingizda ayolingiz bormi? O'sha mehrni, o'sha muhabbatni, o'sha qo'llab-quvvatlashni o'tiringda nima yoqmayotgan bo'lsa sizga gaplashing. Xuddi katta insonlarda. Shunda munosabatlar uzoq va davomli bo'ladi. Agarda bergan ma'lumotlarimiz siz uchun foydali bo'lsa, yanada ko'proq shunaqa ma'lumotlar chiqarishimni istasangiz, reaksiya qoldiring, izohlarda fikringizni yozib qoldiring. Sizda munosabatlarda qanaqa? Va psixologiya sizga qiziq bo'lsa, men bilan bu psixologiyani chuqurroq o'rganishingizga sabab bo'ladi. Rahmat.